Shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Qozog'iston prezidentiga suiqasd qilmoqchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. 25 mart kuni Nur-Sulton shahrida Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi mamlakat prezidenti va davlat yuqori martabali davlat xizmatchilariga suiqasd uyushtirishni rejalashtirayotgan xorijiy razvedka agentini qo'lga oldi. U Qozog'iston fuqarosi ekani aytilmoqda. Shu bilan birga u maxsus va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlariga qarshi terrorchilik harakatlarini amalga oshirishni rejalashtirgan, deyiladi xabarda. Tintuv natijasida xorijda ishlab chiqarilgan snayper miltig'i, giyohvand moddalar va katta miqdorda pul topilgan. Qurollar Qozog'istonga qisman professional niqoblangan holda olib kelingan, deyiladi xabarda. Manba: Xabarus.